mana shu intilish borligini. Bugungi uchrashuvda bitta o'yinda ko'p narsani hal qilish mumkin bo'lgan uchrashuvda nima uchun o'ynamaslik kerak degan so'zlarni aytdi. Men qo'shilaman, AGMK isbotlab qo'ydi. AGMK agarda o'sha kubik o'yinlari bitta uchrashuvlardan tashkil topmaganda to'g'risini aytish kerak. Chempion bo'la olmasdi. Kubikni qo'lga kirita olmasdi. Bunyodkor jamoasi javob o'yini bo'lganida ehtimol g'alaba qozonardi. Endi final bitta o'yindan iborat, to'g'ri, finalda bitta uchrashuvda g'alaba qozonish mumkin. Va bu o'yin ham finaldan qolishmaydi. Hech qanaqasi finaldan qolishmaydi. Saudiyona jamoasi vakillari ham Mash'al Muborak futbolchilari hammasini 0 dan qaytardi. Bittagina uchrashuv bilan o'z muxlislarini xursand qilishadi, yo ranjitishadi. Hozir Sernas Darvidas jarohat olgandek holatda tibbiyot xodimlarini maydonga chorlayapti. Sherzod Qosimov rasmi bu yerda o'yin qoidasi buzilmadi, lekin kurash jiddiy bo'ldi. Mana qarang, hop, mana bu yerda Sernasning o'zi bosh qo'ydi, boshga bosh qo'ydi. Boshga birinchi bo'lib to'pga bosh qo'yish kerak edi, lekin bosh ham to'pga o'xshaydi, bir xil ko'rinishda deya olmaymanu, lekin kurash olib borganligi uchun Sernas Darvidas hozir mana shunday ahvolga tushib qoldi. Shuning uchun kurash natijasi deymiz. 3 raqamdagi ekranlaringizdagi Sardor Rahmonovni ko'ryapsiz. U ham eski futbolchilardan, jamoaning o'sha suyak o'yinchilaridan, o'zak o'yinchilaridan Abdulloh Xolimovni taniyapman, Humoyun Murtazoyevni boya aytib o'tdim. Abbos Shodmonov endi Mash'al Muborak jamoasining faxri, necha yillardan beri o'ynaydi. Zaxirada ham bir qator yaxshi futbolchilar bor. Mirza Kamol Kamolov bor, Sherzodbek Abdurrayim bor, Zafarbek Akrom bor, Vohid Shodiyev bor, qadrli futbolchi bor 14-chi raqam ostida. Istalgan paytda tushib o'yinni o'zgartirib yuborishi mumkin. O'sha mana shunday tajribali, iqtidorli futbolchilar baribir o'z so'zlarini aytib qolishadi mana shunday muhim o'yinlarda. Sardor Rashidovni bitta safga qaytganligini, terma jamoa a'zosi bo'lishga haqli ekanligini, Kuperga qo'ng'iroq tarzidagi o'yinini ko'rsatib qo'yganini ko'rdingiz, qadrli futbolchi bo'lsa. O'zi baribir qonida bor, o'zi yaxshi futbolchi bo'lgan, bir marta o'sha cho'qqiga chiqib ko'rgan futbolchilar istalgan paytda o'zlariga imkoniyat berilganda ko'rsatishadi. Mana misolchi oddiy Ro'zimboy Ahmedovni, tajribali futbolchi, juda ko'p jamoalarda o'ynagan, o'zi tagi iqtidorli futbolchi, Navbahor jamoasida baribir o'z so'zini ayta olyapti. Kerak paytda birgina imkoniyat berilgan holatda oxir oqibat asosiy tarkib o'yinchisiga aylandi. Sog'diyona hujum uyushtiryapti. Sog'diyona o'yin tizginini o'z qo'liga oldi. Sog'diyona yana navbatdagi hujumni tashkil etish ilinjida. 91 raqamdagi Nikola Milinkovich qanotga qo'ldirdi Elyor Orifovga. Va bu tomonda 80 raqamdagi boy jarohat olgan Sernat Darvidas harakat qilyapti. Jamoliddin Ubaydullayev to'pni uzoqlashtirishga muvaffaq bo'ldi, lekin yonchiliqdan jizzaxliklar yana uni o'yinga kiritib berishadi. 6 daqiqa o'tib boryapti, yomon o'yin ko'rmayapmiz. Shaxsan menga yoqyapti, menga farqi yo'q, stadion to'ladimi yoki bo'sh bo'ladimi. O'yinning o'ziga e'tibor qaratsak, o'yindan ko'p narsa olishimiz mumkin. Rauf Farfining mashhur so'zi yodimga tushadi. Sherning o'sha har bir so'ziga e'tibor qaratsangiz, uning ko'p kam yozilgani unchalik ahamiyatsiz degan. Har bir so'zdan juda katta ma'no uqsa bo'ladi degan. Futboldan ham mana shunday ma'no uqadigan bo'lsak, to'g'risi mana shu bo'sh stadionda o'tayotgan muhimligi darajasi bilan o'ta ahamiyatli bo'lgan uchrashuvda ko'p narsa olsak bo'ladi. Jamoalar o'ynashyapti, ularga farqi yo'q. Ular bugungi uchrashuvda asosiy e'tiborni mana shu har bir chiziqqa qaratishadi. Hozir Sog'diyona ham vabank yura olmaydi, tarkibi kuchli bo'lsa ham. Boya aytayotgan edim, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham yozib qoldirdim. Bitta o'yin ko'p narsani hal qiladigan bahsda juda qiyin bo'ladi. AGMK yoki boshqa misollarni oladigan bo'lsak, juda qiyin bo'ladi. Qabatiga hujum. Xato yo'l qo'yildi. Ixtiyor Toshpo'latov hujum tashkil etgan edi. Ixtiyor Toshpo'latov endi ko'proq Elyor Orifov dastlabki daqiqalarda faol harakat qilyapti. Shohruz hozircha ko'rinmayapti. Bu tomondan esa muboraklik futbolchilar tan olish kerak, baribir Pro Liga vakili. Ba'zi futbolchilarni o'sha Superliga, Oliy Liga, Superliga maqomini olgan paytda Mash'al pastga tushib ketayotgan paytda sabablarni bilasiz, hozir shart emas eslatib o'tish. Ana shu vaziyatda ba'zi iqtidorli futbolchilarni boy bergan, iloji yo'q.
Lekin bilasizmi, Suudiyona hamda Mash'al jamoalari o'ziga yarasha o'sha tarixga kirishgan. Mana shu jamoalar o'rtasidagi bahs 2000-yil o'tkazilgan va dastlabki o'tish o'yini hisoblanadi. O'tish play-off bahsi hisoblanadi. Shu birinchi liga hamda oliy liga o'rtasidagi o'sha pulka o'yinlarda, o'tish o'yinlarida mana shu ikki jamoa boshlab berishgan shu o'yinlarni. Va ana shu o'yinni bilasizmi qanday natija qayd etilgan? Birinchi uchrashuvda Suudiyona 0-1 hisobda yutqazgan va javob o'yinida 2-0 hisobida zafar quchgan. Ko'ryapsizmi? Ikkita o'yin boshqa natijani taqdim etishi mumkin. Bitta o'yin esa bus-butku boshqa jamoaga omad keltirishi mumkin. Shuning uchun men istardimki shu tarkib jihatidan muboraklik futbolchilar biroz kichikroq bo'lishsa ham ular Suudiyonaga yetarlicha qarshilik ko'rsatib bizga ajoyib bir bellashuvni namoyish etib berishsa degan edi. Va bilasizmi, oyna jahon orqali mana shu uchrashuvni tomosha qilayotgan muxlislar achinib qolishsa, jizzaxlik futbol ixlosmandlari muboraklik va Toshkentda stadion yonida bo'lgan va ana shunday ajoyib uchrashuvga Paxtakor markaziy stadioniga kelmagan muxlislar yoqalarini ushlab qolishdi derdim. Shunday uchrashuvni stadionda ko'rsam bo'lmasmidi degan bir alam bilan eslashsa degan edi. Orzuga ayb yo'q, balkim o'xshab qolar. Balkim niyatimizga yetarmiz. Play-off bahsi, bilasiz, penaltilar seriyasigacha borishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Va buni Mash'al futbolchilari juda yaxshi bilishadi. Mash'al kubok o'yinida bittalik o'yinda AGMKga o'sha kubok g'olibi bo'lgan AGMK olmaliqlik futbolchilariga yetarlicha qarshilik ko'rsatishdi. Olmaliq o'sha penaltilar seriyasigacha bormadi-ku. Qo'shib berilgan bo'limlarda raqibning xatosidan unumli foydalanib durangli uchrashuvda g'alaba qozonib ketishdi. O'sha o'yinda qolib ketishsa nima bo'lardi, bilasizmi? Kim olardi O'zbekiston kubogini? Savol. Vaholanki, olmaliqlik futbolchilariga qarshi Paxtakor ham, Bunyodkor ham 90 daqiqalik uchrashuvni boy berishdi. AGMK qarshi 90 daqiqa davomida durang o'ynagan Mash'al Muborak jamoasi vakillari o'ynashyapti. Sergey Lushan. Bilasizmi, boya aytib o'tdim, 2000-yil ushbu jamoalar o'rtasidagi o'yin bilan mana shu o'tish o'yinlariga ofsayd bor. Start berilgan va Suudiyona rekordchi hisoblanadi. 4 marotaba play-offlarda qatnashgan. Play-offda pishgan jamoa 2005-yil. Shortan ikkovi NBU hamda Sementchini dog'da qoldirib Superligada qolishgan. 2016-yil esingizda bo'lsa, Olmaliqda Oqtepa bilan Suudiyona bahs olib bordi, 2-1 hisobda g'alaba qozongan. Play-off bo'yicha mutaxassis Suudiyona. Mash'al esa o'sha alamni olish fursati yetib kelganini his etib o'ynasa ajab emas. Mana boshladi. Muboraklik futbolchilar hujum tashkil etishni o'ng qanotdan hujum tashkil etiladi. Bu yerda Rahmonov, Sardor Rahmonov hamda jamoa sardori Abbos Shodmonov harakat qilishyapti. Ular tomonidan hujum uyushtirilishi mumkin edi, lekin to'p maydondan tashqariga chiqarib yuborildi. Yonchilikdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Bu ishni esa Sardor Rahmonov bajarib beryapti. Sherzod Qosimov kuchdagi chalim. Nikola Milinkovich xatoga yo'l qo'ydi. Mana orqadan o'ynadi, ko'rdingiz. Sardor Abduraimov to'xtatildi. Sekin muboraklik futbolchilar ham oldinga o'tishdi. Mening to'g'rimda o'sha markaziy sektorlardan birida, o'rtadagi sektorlardan birida muborakdan tashrif buyurgan kam sonli 20 ta yo 30 ta muxlis o'yinni tomosha qilishyapti, lekin mana shu ham dalda bo'ladi. Qadrli muxlislar, bo'm-bo'sh stadionda mana shu ham juda katta dalda bo'ladi. Chunki bo'm-bo'sh stadionda futbolchilarning ovozi eshitilyapti. Ana shu muxlislarning ovozi bir marta yaxshilab hayqirishda eshitilaveradi. Darvozabonga sovg'a taqdim etildi. Mana bu translyatsiya rejissorimizga namoyish etyapti. Tashakkur. 11-chi daqiqa tugayapti, 12-chi daqiqa va himoyada o'ynayotgan hujumga ba'zi vaziyatlar o'tib ketayotgan Nikola Milinkovich hujumni tashkil etib beryapti. Yo'q, hech qanday o'yin qoidasi buzilmadi. Norxonov o'rnidan turishi kerak. To'p qo'l bilan o'ynaldi-yu, lekin shu to'pning o'zi Suudiyonada qolgani uchun o'yin davom etadi. Markazda
Mash'al futbolchilari pressing qo'llashyapti, to'pni olib qo'yish uchun yaxshi urinishyapti va uddasidan chiqishyapti. Ketdi endi tezroq. Tezroq harakat qilish kerak. Fint, fint, fint. Va jamoaning asosiy futbolchisi Humoyun Murtazoyev hujumni oldinga ko'chirishga qaror qilmadi, chunki qiyin vaziyat bo'lib qolishi mumkin edi. Sog'diyona futbolchilari orqaga yetib kelgan edilar. Abbos Shodmonov ochilyapti. Abbos Shodmonov. Barbar. Rahmonov bilan o'ynab ko'ryapti Shodmonov. Nima qiladi? Qarang, qarang, qadrli futbolchi qo'llar, Sog'diyona to'pni uzoqlashtira olmayapti. To'p maydon tarkibi. Milinkovic ancha faol o'ynayapti mana shu futbolchi. Mana ovozlar eshitilyapti deyapman-ku. Maza qilib tomosha qilasiz. Muxlislarning qiyqirig'i bo'lmaydi, lekin fonni haligi Inter ovozni mana shu futbolchilarning to'pning urinishlari darvozabon egallab olsa kerak. Ha, egallab oldi. Mash'al futbolchilari hujum tashkil etishdi. Milan Mitrovich ana shu to'pni egallab oldi. Qoyil yana markazda yo'q. Muboraklik futbolchilar ushbu to'pga egalik qilishyapti. Yomon emas, o'yinni u qadar shash bilan boshlamagan edi jamoa. Sog'diyona shiddat bilan boshlagan edi. To'p kimdan ketdi? Jizzax deb hayqirishyapti. Sog'diyonadan ham kelgan muxlislar bor. Muborak hamda Jizzax jamoalari o'rtasidagi bahs. Mash'alning futbol akademiyasi taqsimga doir. O'zi oxirgi payt mana shu tendensiya, aynan Mash'alda bo'lgan voqea va uning Pro Ligaga ketishi majburiy suratda tushib ketishi va hozirgi mavsum Bunyodkor ustida bo'layotgan ishlar va Nasaf jamoasining o'sha moliyaviy tomondan inqirozga tushib qolganligi bu yaxshilikdan dalolat emas. Ya'ni futbolimiz donorlari hisoblanadigan iqtidorli futbolchilarni yetishtirib chiqaradigan akademiyalarning ishiga keyinchalik ta'sir qiladi. Hozir-ku endi ana shu o'sha sarflangan xarajatlar mevasini beryapti. O'sha futbolchilardan foydalanib 1-2 yil jamoalar oyoqda turishlari mumkin. Yetarlicha qarshilik ko'rsatishlari mumkin. Superligada masalan Nasaf yoki Bunyodkor jamoalari ko'rdik. Umuman pastga tushib ketishmadi. Yaxshi, ana shu futbolchilarni eshitib qo'yish kerak ekan, ular qutqarib qolishdi. Lekin keyin mana bu yilgi ishlar o'sha zararini berishi mumkin. Bu yerda endi klublar rahbarlari va boshqa mutasaddilar jiddiy ish olib borishlari kerak. Zarba yo'llanyapti. Sog'diyona futbolchilari yo'q edi oxirgi zarbani yo'llashga va shuning uchun to'p uzoqlashtirildi. Akromjon Bahriddinov tayanch yarim himoyachi vazifasini bajarayotgan futbolchi to'pni uzoqlashtirishga, maydondan chiqarib yuborishga muvaffaq bo'ldi. Kurash. Milinkovic yana maydon markazida to'pni egallab oldi. Sardor Qulmatov hamda Milinkovic oldinga tepib yuborishyapti. Sekin mayda paslar bilan hujum uyushtirish niyati yo'q Sog'diyonani. Boshqacharoq qaror qabul qilgan va darvozabon o'z joyini tark etib to'pni egallab olyapti. Uzoqlashtirish. Darvozabonga nisbatan qo'pollik ishlatildi va hattoki hayqirib yiqildi. Nola bilan 17 daqiqa o'tib boryapti. 0-0. Takroran ko'rishingiz mumkin, ofsayd yo'q. Darvozabon to'p bir orqaga aylanib qaytganligi uchun ham darvozabon to'pga butunlay egalik qila olmadi. Shuning natijasida urilib ketishdi futbolchilar bir-birlariga. Qo'ldan chiqarib yubordi. Va Sherzod Qosimov ham to'g'ri joyni tanlagan ekan, vaziyatni hammasini ko'rdi. 80-chi raqamda o'ynayotgan Sernas Darvidas. Thank you.
8. dakika o'tib boryapti. Sog'diyani futbolchilari hujum tashkil etishadimi? Ha, darvozabon birinchi bo'lib to'pga yetib keldi. Va bu yog'iga. Bo'sh qoldi, deyarli bo'sh qoldi darvoza, lekin himoyachilar yaxshi harakat qilib, xavfni bartaraf etishga muvaffaq bo'lishdi. Shukriyin. Endi qaytarsa tomosha qilayotganligini ko'rdingiz. To'pga birinchi bo'lib darvozabon yetib keldi, lekin mana bu vaziyatda yetarlicha muammo tug'ildi. Mash'al futbolchilari darvozasi oldida. Yana Sog'diyona o'yin tizginini o'z qo'liga olishga urinib ko'ryapti. Arifov xato yo'l qo'ydi, to'pni o'z jamoadoshiga aniq yetkazib bera olmadi. Hisob 0-0. Murabbiylarning boshqarayotganligigacha eshitilib turibdi, menga yoqyapti, chunki qanday yo'nalishda shuni ko'rsatmalar berishini biz juda ko'p holatda bila olmaymiz, angla olmaymiz. O'yin qoidasi buzilgani yo'q. Tez-tez endi Mash'al futbolchilari navbatdagi hujumni o'yin qoidasi bu sariq kartaga ko'rsatsa ham bo'ladi, chunki jiddiy hujumni ikki kishilashib to'xtatib qolishdi. Arifov jarohat oldi shekilli, tibbiyot xodimlar chaqirilyapti stadionga. Va bu yaxshi emas, chunki jamoaning yetakchisi bu. Jamoaning yetakchisi. Akromjon Bahriddinov o'tib ketayotgan edi. 70-chi raqamli iqtidor egasi. Arifovning holati u qadar yaxshi emas. Mana bizga Bahriddinov 70-chi raqam, 10-chi raqamga o'xshab ketadi orqadan, lekin uning xatti-harakatidan bilib olsak bo'ladi. Butunlay boshqacha o'ynaydi. Humoyun Murtazoyevdan agar raqamga qarab turib gapiradigan bo'lsak, chunki Mash'al futbolchilarining ko'pi baribir bizga tanish. Garchi Pro Liga o'yinlari muntazam ravishda sport telekanalida namoyish etilmagan bo'lsa-da, Sog'diyonani endi ko'rdingiz, ko'rdik. Juda ko'p o'yinlarni hatto sharhlashga to'g'ri keldi. Sog'diyona endi yot, gap bo'lishi mumkin emas. Ammo Mash'al jamoasi vakillari ham juda notanish emas. Arifning jarohati jiddiy shekilli. 21 daqiqa. Birinchi bo'limga 2 daqiqacha qo'shib berilsa kerak mana shu to'xtalishlar hisobiga va murabbiylar Dilaver Vaniyev, bu yer Botir Qorayev edi, Aleksandr Xamikov nargi tomonda turgan edi. Shogirdlariga ko'rsatmalar berishyapti. Sog'diyona futbolchilari esa ba'zi vaziyatlarni tahlil qilishyapti. Mana bu vaziyatda mana bunday qilsak bo'lmasmidi degan ma'nodagi so'zlar yangrayotgan Ersa ajab emas. Hisob 0-0. Sog'diyona Mash'al. Sport telekanali orqali siz ushbu uchrashuvni to'g'ridan to'g'ri kuzatib boryapsiz. Ko'tarib olib chiqa olasanmi degan gap eshitildi. Demak, Elyor almashadi. Elyor almashadi chunki 28-chi raqamda Shohboz Jo'rabekov tayyorgarlik ko'ryapti. Mutaxassislar albatta boya aytib o'tdim. Juda ko'p futbol insonlari tashrif buyurishgan. Hozir menga futbol mutaxassislaridan ko'ra Elyor Arifovning holati qiziqtiryapti. Ha. 28-chi Fyodorovni ko'rib turibsiz. Fyodorov ham kelgan. Mamlakat chempioni qildi jamoasini.
Shahboz Jo'rabekov maydonga tushadi. Shahboz Jo'rabekov. Elyor Saudiyoni jamoasi tarkibidagi eng faol futbolchi edi. Mana shu daqiqalargacha qo'rqmasdan ayta olaman, Elyor o'yinni boshqarayotgan edi. Lekin ko'rdingiz to'qnashuv. O'zi raqibiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'ldi. Ajoyib imkoniyat. Saudiyoni futbolchilardan lekin darvozabon aldab o'tildi-yu, himoyachini aldab o'tishga kuch topa olinmagan holat. Shohruz Norxonov jamoaning asosiy futbolchisi. Barbar xavfli. Jo'rabekov tushdi maydonga. Sog'lik tilab qolamiz Elyorga. Jarohati jiddiyga o'xshayapti. O'zini tutishidan va boshini bir ikki marotaba og'riqdan ko'tarib tushirishidan anglab yetyapmanki, Elyorning ahvoli qadar yaxshi emas. Hattoki tez yordam mashinasiga solib olinib ketilyaptimi? Ofsayd bor, bor, bor ekan. Bor ekan, bor ekan, yugurma. Sernas. Albatta, futbolchining har bir futbolchi avvalambor inson, avvalambor vatandoshimiz. Uning sog'lig'i futbolimizdan ko'ra oilasiga, qavmi qarindoshiga, tanishlariga zarurroq. Ana shu hozir jizzaxlik futbolchixbozlari tomosha qilayotgan bo'lsa, oilasi tomosha qilayotgan bo'lsa, tomosha qilayotganliklari turgan gap, ularning ichidan nima o'tayotganligini men taxmin qila olaman. Bu biroz ayanchliroq holat. Shuning uchun tinmasdan Elyor Oriyevga sog'liq tilayotganimning sababi shu. Futbol topiladi deydi. Shuning uchun bo'lsa kerak, misol uchun tibbiyot xodimlarining xulosasiga tayanadi bir futbolchini qandaydir musobaqaga borish bormasligi. Aslini olganingizda futbol nuqtai nazardan olsangiz, terma jamoa katta musobaqalarda o'ynaydi, zafar quchish kerak, bir futbolchi borini bersa beribdi-da deyishingiz mumkin, lekin avvalambor inson. Mana shu tomoni hisobga olinadi va tibbiyot xodimlarining xulosasi murabbiyning xulosasidan yuqorida turadi. Saudiyoning hujumi. Sanjar Rashidov o'sha tomonda faol harakat qilyapti. Yaqindagina maydonga tushgan Shahboz Jo'rabekovga to'p uzatib berildi. Shahboz hozir ixtiyor bilan, ixtiyor Toshpo'latov bilan yaxshi to'p uzatmalarini amalga oshirib o'tib ketmoqchi bo'lishdi. Uddalay olishmadi. Endi boshqacharoq qarorga kelinadi. Rashidov hujumni baribir u chap qanotga ko'chiryapti. Ixtiyorga to'p uzatib berilsa kerak. Ha. Ixtiyor Toshpo'latov. Rashidov. Rashidovning o'zi raqiblarini birin-ketin aldab o'tdi. Mash'al himoyachilari esa bir chiziqli futbol namoyish etib ushlab qolishdi. Xo'sh. Nima qiladi Bahriddin va Akromjon? Mash'alning barcha futbolchilari borishmayapti, e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Abbos Shodimonov to'pni orqaga, yana bir asosiy futbolchilardan biri Sardor Rahmonov uzatib bergan edi. Hujum chap qanotga ko'chiriladi. Bu tomonda Abdulloh Xolimov bor. Ustida Aliqulov so'nggi himoyachi ampluasida o'ynayapti. Xolimov yomon o'ylamadi. Oxirgi zarba yo'llanadimi? Uf! Himoyachilar yaxshi qarshilik ko'rsatishdi. Abdoshan to'p qo'l bilan o'ynaldi. Lekin o'zi ham to'xtagan edi. Lekin Sherzod Qosimov uchrashuvni davom ettirish mumkinligini ko'rsatdi. Yaxshi, chiroyli harakatlar bilan to'p saqlab qolindi ixtiyor tomonidan. Ammo to'pni saqlab qolish uchun uning ixtiyori kifoya qilmadi. Xo'sh. Rahmonov yomon o'ynamadi. Bahr o.
Mahriddinov kurash olib boradi. Har bir qarash uchun kurash o'yin qoidasi buzildi. Yonchi hakami bayroqchasini ko'tardi. Sanjar Shoyusov, Alisher Usmonov yonchida ishlashyapti. Takroran ko'rishingiz mumkin o'yin qoidasi qay tarzda buzilganini. 28-chi daqiqa o'tib boryapti. Superliganing quyi 6 ligida oxirgi turlarda o'tish turniriga mana shu pulkaga tushib qolgan Sog'diyona. Pro liganing play-offida Sherdor ustidan g'alaba qozongan Mash'al bilan bahs olib boryapti. Mash'al ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. O'yin qoidasi. O'yin qoidasi hozir Husniddin Alaqulov tomonidan buzildi. Qayd etildi. Mash'al jamoasining so'nggi himoyachisi, endi umuman markaziy himoyachisi Ampluvasda o'ynayapti. Milinkovic Nikola to'pni jarima maydonchasi ichiga uzatib bersa kerak, chunki o'sha yerda ofsaydda turgan futbolchi bor, orqaga qaytadi. Yomon emas va so'nggi zarbani yo'llashi mumkin. Ehtiyot tosh bo'ladi. Yaxshi. Sheriklarni to'p bilan ta'minlashga urinib ko'rdi. Uddasidan chiqdi ham hatto. Qo'rqma deyapti. O'shanning ovozi adashmasam. Yaxshi, hozir. Shohboz Jo'rabekov. Sog'diyona tarkibidagi bir futbolchi. Xususan Rashidov bo'lsa kerak, jarohat oldi. Jarohat oldi Sanjar Rashidov. To'p uchun kurashda tepib ketdi. Mana. O'sha tayanch oyog'iga atayin qilinmadi-yu, lekin Abdullo Xoliyevning oyog'i menimcha o'sha raqibining chap oyog'iga oyog'ini olayotgan paytida tegib ketdi. Uni juda bosib olib, jiddiy jarohat yetkazmadi. Futbolchilar tayyorgarlik ko'rishadi hozir. Al jamoasi vakillari ham, Sog'diyona futbolchilari ham ikki darvozaning ortida tayyorgarlikni davom ettirishadi. Kichi bo'limda maydonga tushadigan futbolchilar bular baribir. O'yinni kuchaytirish kerak. Hisobga qarab turib, kimlar tushishini o'shanda bilib olamiz. Vaqt Shodiyev ekranlaringizda. Hozir bilib bo'lmaydi. Mana shu futbolchilar ham qahramonga aylanishi mumkin. Hozir haligi bosh kiyimni bostirib olib, kulib, mashq o'tkazishyapti darvoza ortida. Lekin keyinroq ikkinchi bo'limda muhim pallada tushib, asosiy ishni bajarib, barchaning e'tiborini o'ziga qaratib, hatto Cooper ham surishtirib qolib, bu kim o'zi? Nima uchun men bilmaganman? Balkim u ham terma jamoaga asqotib qolar deydigan mana shu bitta o'yinlar hal qiladi. O'zi jahon futboliga qaraydigan bo'lsak, futbolchilarni ko'z-ko'z qiladigan o'sha sanoqli o'yinlar bo'ladi. Messi hamda Ronaldodan boshqa. Ularning har bir o'yini muhim. Shuning uchun ular endi boshqa. Bildik, biz iqror bo'lib ulgurdik endi. Bugun darvoqa oltin to'p. Oltin to'p taqdirlash marosimi bo'lib o'tadi. France Football o'tkazadi va u yerga Griezmann hamda Cristiano Ronaldoning tashrif buyurmasligidan kelib chiqadigan bo'lsak, oltin to'p Modrichga ketadigan ko'rinadi. Darvozabon to'pni egallab oladi. Bunday pallada Rahimjon Davronov to'pni uzoqlashtirdi. To'p havoda. To'p havoda ekan, men sizlarni tarkib bilan tanishtirib o'taman degan mashhur iborani eshitgansiz.
asas ekan Saudiyani himoyadan hujumni boshlayapti. Milosh Simonovich. Qarang, pressing qo'llayapti. Va to'pni egallab olyapti. Muborak futbolchilari. Xavfli o'ynaldi degan xitob yangradi. Sergey Lushan tomonidan eshitilib turibdi. Abbos Shodmonov. Yaxshi. Abduraimov. To'pni orqaga. Rahmonovga qoldi. Rahmon Abbos Shodmonovga. Shodmonov har doimgidek o'sha nuqtada o'ynayotgan, darvozabonga yaqinroq o'ynayotgan Aliqulov bilan o'ynadi. Markazdan hujumni ko'chirish kerak. Yaxshi. Darvoza. Agar darvozabonga emas, sheriklarga, xususan Murtaz Humoyim Murtazoyevga uzatib berilganda maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki hozir bir kreativ yondashilmadi. Hamma futbolda ilojsiz qolingan, amalga oshirilgan ishni takrorladi, xolos. Yon chizib o'ynayotgan futbolchi. Qarang. Hozir Humoyim Murtazoyev tinmasdan yuguryapti. Balkim o'sha nasibam bordir deb, to'pni olib qo'yarman deb tinmasdan yuguryapti, lekin Saudiyani futbolchilari kvadrat qilib chiqib ketishdi. O'yinning 35-chi daqiqasi o'tib boryapti. Hamon 0-0. Bu ikki jamoa bir-biriga munosib ekanligidan dalolat. Ikki jamoada ham yaxshi imkoniyatlar bo'lyapti. Saudiyani biroz kuchliroq futbol namoyish etayotgandi, lekin Mash'al ham onda-sonda ishini ko'rsatyapti. Bugungi o'yinga faqat va faqat g'alaba uchun tashrif buyurganligini namoyish etmoqda, qadrli futbol ishqibozlari. Sardor Abduraimov bizga namoyish etildi. Muborakliklar vakili. Va xato. Mana xato. To'p maydon tark etadi va burchak zarbasi. Ko'ryapsizmi? Burchak to'pi ishlandi. Burchak to'pi ko'p narsani hal qilib berishi mumkin. Jamoliddin Ubaydullayev. Ko'rdingiz, like bosib qo'yibdi vaziyatga. Chunki hozir yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. To'p jarayon maydonchasiga uzatib beriladi. U yerda nima bo'ladi, hech kim bilmaydi. Burchak zarbasi mana shunaqa sirli. Endi burchak zarbasi bilan gol urgan jamoalar uchun bu narsa asosiy qurol hisoblanadi, lekin mana bu asosiy e'tiborni o'yinga qaratadigan jamoalarda bir narsa o'xshab qolishi mumkin. Mana buni. Hozir aniqroq zarba yo'llansa, tamom. Saudiyani darvozabon o'z darvozasidan to'p olib chiqishi mumkin. Jamoliddin Ubaydullayevning o'zi. Yo'q, Jamoliddin Ubaydullayev emas, balki xususda Aliqulov faol harakat qilgan ekan. Takror lavhada ko'ramizmi? Ha. O'zi shunaqa. Markaziy himoyachilar raqib darvozasi oldida juda ham xavfli o'yin ko'rsatishadi. Bu jahon futbolida guvohi bo'lganmiz. Men qiyoslamoqchi emasman, umuman Chiellini, Ramos va Pique mana kecha gol urdi Barselona tarkibida. Bosh bilan xuddi shunday. Ular bilishadi. Chunki umrbod qilib yurgan ishlari, o'zlarining jarima maydonchalari ichida qilib yurgan ishlarini bilishadi, himoyachilarning xatosini yaxshi anglashadi va Saudiyonaning hujumi xavfli vaziyat bo'lishi mumkin edi. Hamon hujum davom etadi, lekin Rashidovgacha to'p yetib bormadi va qarshi hujumdan muboraklik futbolchilar hujumni davom ettira olishmadi. Milinkovich, unga nisbatan qo'pollik ishlatildi hozirgi vaziyatda. Himoyaga yetib kelgan Humoyun Murtazoyev. 37-chi daqiqa. Mana Milinkovichga nisbatan qo'pollik ishlatilyapti, qadrli futbolchilari. Sport telekanali orqali siz ajoyib qiziqarli uchrashuvni tomosha qilyapsiz. Saudiyani Mash'al Milinkovich aldadi. Chalg'itgani uchun sariq kartochka emasmi? Hozir ma'nosida. Ana shu bu yili Superligada bitta qilingan ish Paxtakor hamda AGMK jamoalar o'rtasidagi uchrashuvda, Olmaliqda bo'lgan uchrashuvda. Aynan. Seytlin faoliyatini yakunlaganini aytib qo'ymoqchi edim. O'sha futbolchi chalg'itgani uchun maydondagi 22 futbolchi ichidagi birgina sariq kartochka egasiga ikkinchi sariq kartochkani ko'rsatib maydondan chiqarib yuborgan. Esimga tushib qolaveradi shu vaziyat.
O ajoyib gol! Bor ekan-ku! Mana shunday gollarni ko'rsangiz rohatlanasiz. Bu kim bilasiz kimligini? Shohruz Norxonov, Alya Papen, Alya Van Basten. Alya Shuhrat Maqsudov, davom ettiravering. Istalgan futbolchingizni, yaxshi ko'rgan futbolchingizni qaychi uslubida orqamachasi gol urishga ustasi farang bo'lgan futbolchilarni ro'yxatini bittaga bitta qo'shib-qo'shib sanashingiz mumkin. Shohruz Norxonov o'zi to'p ham keldi. Bemalol, xotirjam, yon boshlab gol urishga imkoniyat tuf etib, qarang. To'pchi kurash va hop mana. Mana bu nuqtada sakrab turib, chiroyli zarba. Ideal zarba. Darvozabon to'pga sakragani ham ushbu golning chiroyiga yanada chiroy qo'shdi. 10 marta takror namoyish etilsa ham men rohatlanaman. Ko'ring va zavqlaning. Gollar o'nligi bo'lganda birinchi o'rin shubhasiz mana shu Norxonovga ketardi. 80-chi raqamda o'ynagan Sernas Darvidas hozirgi vaziyatda juda faol harakat qildi. Sog'diyona hisobni ochdi qadrli futbol ishqibozlari. Mashal endi nima qilar ekan? Play-off ustasi hisoblangan play-offda Mashalni ham boshqa jamoalarni ham dog'da qoldirishga o'rgangan. O'z muxlislarini xursand qilgan Sog'diyona navbatdagi hujumni yana tashkil etyapti. Darvidas xavfli chiqib qoldi. Mana qarang, to'pni o'zi olib qo'ydi va yana qaychi usti. Tizza bilan Nuruddin Hasanov. Avval yelka bilan, keyin tizza bilan degan joyi to'pni darvozaga aniq yo'llab yubordimi? Qani takror, mana bu takrorlar ham. Yo'q, tizza bilan emas ekan, balki endi hozir bilasizmi, 70-chi raqamdagi Sanjar Rashidov to'pni menga uzatsang bo'lardi deb kichikroq e'tiroz bildiryapti-yu, lekin havoda kelayotgan to'pni uzatgandan ko'ra darvozaga aniqroq yo'llash menimcha osonroq. 1-0. Chiroyli gol ko'rdik. Mana shu golni takroriy lavhalarini ham tomosha qildingiz, qadrli futbolchilar, o'sha orqa planda. Oldin ham aytgan misolimni aytaman. Orqa planda. Namanganlik futbol ishqibozlari bo'lishsa ideal gol bo'lardi. Ya'ni stadion to'lib turgan bo'lardi va golning chiroyi ham butunlay o'zgacha bo'lib ketardi. Shunda ham Norxonovning goliga e'tiroz bildiramiz. Sariq kartochkami? Abbos Shodmonov. O'zi ovoz chiqib ketdi ikki futbolchidan. Keyin hakamning hushtagi ovozi yangradi. Sariq kartochkaga tortadigan vaziyat. Abbosga sariq kartochka. Endi ko'p masala tanaffusda hal bo'lsa kerak. Aleksandr Xamikov endi ikkinchi bo'limda Vohid Shodiyevni ham, Mirza Kamol Kamolovni ham va boshqa umuman hujumga ixtisoslashgan futbolchilarni maydonga tushirsa ajab emas. Va bank bitta o'yin o'ynab qol deydigan joyi. Rashida. Kovic. Yo'q, penalti yo'q. Sherzod Qosimov hozirgi vaziyatni juda yaxshi baholay bildi. Birinchidan yonida turgan edi. Alday olmaysanlar dedi. Ikkinchidan yutib turgan jamoa. Endi bu paytda farqi yo'q, yutib turgan, yutqizib turgan. Agar penalti bo'lsa beraverish kerak-ku. Endi baribir ham o'yin buzilib qolishi mumkin. Hozircha mashalda imkoniyat bor. Hozircha mashal baribir borini tashlab o'ynay oladi. Lekin tanaffusga 0-2 hisob bilan chiqib ketadigan bo'lsa, vaziyat og'irlashadi. Qiyin o'ziga kelib olishi shaxsan men ishonishim qiyinroq. Nuriddin Hasanov. O'ng qanotdan hujum tashkil etilyapti.
Sernas Darvidas. Legioner futbolchilar bugungi uchrashuvda Saudiya onaning joniga oro kirishyapti. Birinchi bo'limda maydonga tushgan, endi o'rtalarda tushgan Shohboz Jo'rabekov. Shohboz Jo'rabekov o'yinni maydonga tushmasligi albatta juda katta so'roq ostida edi, chunki uning pozitsiyasida o'ynayotgan Elyor Oripov faqatgina jarohat olsagina ushbu futbolchi maydonga tushishi mumkin. Mana shu voqea sodir bo'ldi va bu Saudiyona jamoasining zarariga yurmadi. Qizig'i, o'yin qoidasi buzildi. Nuriddin Hasanov hozir raqibiga nisbatan qo'pol muomalada bo'ldi. Kimnidir chaqiryapti hozir. Sherzod Qosimov e'tiroz bildirganligi uchun ehtimol sariq kartochka ko'rsatsa ham ajab emas. Takroran ko'rishingiz mumkin. Penalti yo'q edi bu yerda. Bo'lim tugayapti. 44-chi daqiqa. Saudiyona darvozasi oldida xavfli vaziyat tashkil etilishi mumkin. Muborakliklar. Mash'al jamoasi murabbiylari o'yinni toqatsizlik bilan kuzatishyapti. U sovg'a. Mana shunday imkoniyatlardan foydalanish kerak. Jarima zarbalari, jarima maydonchasi ichiga yetkazib beriladigan to'plar, bu masalada ishlash avvalambor muhim, to'g'ri. Lekin mana shunday o'yinlarda ko'proq standart vaziyatlar masalaga oydinlik kiritib qo'yish mumkin. Hozir gol ham boshi jarima zarbasi edi, ko'rdingiz. Sardor Rashidov uzatib berdi, keyin u tomonda kurash bo'lib ketdi. Hakam qo'shib bersa kerak, chunki Elyor Orifov maydonni tark etayotgan paytda 2 daqiqacha o'yin to'xtab qoldi. Kam sonli muxlislar, lekin ovoz eshitilyapti. Muhimi shu. Ovoz fonogramma emas. Jonli. Esingizda bora, Xitoyda o'tkazilgan 23 yoshlilar o'rtasidagi Osiyo chempionatida 50 ta muxlisimiz bordi va 5000 dan ziyodroq vietnamlik muxlislarni dog'da qoldirib qaytishdi. Buning uchun jamoalar zo'r o'ynab berishlari kerak, albatta. Sardor Rahmonov Mash'alning qanotdan uyushtirilayotgan hujumlarga agar e'tibor qaratadigan bo'lsam, ko'proq chap qanot samaraliroq ekan. Bunga albatta Saudiyonaning o'ng qanot himoyasida o'ynayotgan futbolchilar ham yordam berib yuborayotgan bo'lishlari mumkin. Shuning uchun ko'proq o'sha tomonga tortib ketyapti. Endi Abbos Shodmonovning qanoti. Yana orqaga, boshqa variant yo'q. Darvidas mana pressing qo'llayapti. O'yin qoidasi Ubaydullayev tomonidan buzildimi? Jamoliddin Ubaydullayev mana takroran ko'rishingiz mumkin qo'yinigan ekan. Shohbozga nisbatan. Hakam tomonidan qo'shib berilgan 2 daqiqa o'tib boryapti. Shodmonov. Albatta, Pro Liganing qoidasiga binoan, bilasiz, 2 yosh futbolchi butun mavsum davomida o'ynashi zarur edi. Ana shu yosh futbolchilar zarurati yo'q hozirgi uchrashuvda va yomon tomoni
Superliga holati bilan o'ynashiga to'g'ri keladi. Mana shu butun mavsum davomida o'sha pozitsiyada yosh kimdir o'ynaganda va bugungi kunda endi zarurat yo'q. Kattaroq futbolchini qo'yay desa, tajribali lekin u o'ynamagan. Mana shu ko'proq Pro Ligadan chiqqan jamoaga qiyinchilik tug'diradi. Nuriddin Hasanov o'ng qanotdan tezlik bilan hujum tashkil etyapti. Bo'limning oxirlarida Sog'diyona hisobni 2-0 ga oshirib chiqib ketadimi yoki yo'qmi degan savolga u javob beryapti. Iya. Pickfordning xatosini takrorlab berishi mumkin edi hozir. Rahimjon Davronni mana takroran ko'rishingiz mumkin. O'tkazib yubormadi hali. Hakamning 3-tagi chalinsa ham ajab emas. 3-chi daqiqa boshlandi. 49-chi daqiqa, 4-chi daqiqa darvoqa. Ha. 3-tagi chalindi. Hisob 1-0. Sog'diyona jamoasi tanaffusga g'alaba bilan chiqib ketyapti. Umid qilamiz. Aleksandr Xamikov shogirdlarini butkul boshqa o'yin bilan 2-chi bo'limga olib tushadi. Hozircha tanaffus shadayver gol muallifini ekranlaringizda ko'rib turibsiz. Birozdan so'ng qaytamiz. O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirligi, O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi, O'zbekiston Jiu-Jitsu Federatsiyasi. 4 dekabr JAR sport majmuasida Jiu-Jitsu bo'yicha kattalar o'rtasida O'zbekiston Kubogiga taklif etadi. Shiddatli va murosasiz bahslarga guvoh bo'ling. Boks hayotingni sen o'zgartiradi. To'qnashuvlar, g'alabalar, og'riqlar, mag'lubiyat, xursandchilik, bebaho tajriba. Bu yerda eplay olmayman degan tushunchaga o'rin yo'q. Chunki bu yerda faqat g'alaba ishtiyoqi hukmron. For the heavyweight championship of the world. And the millions watching around the world. For the thousands in attendance. Ladies and gentlemen, box. Real Madrid va Bosu o'ynagan bo'ldi. Yilning 1-dekabr kuni poytaxtimizda joylashgan O'zbekiston sport majmuasida futzal bo'yicha yoshlar terma jamoalarining Osiyo o'yinlari uchun markaziy mintaqa saralash bahslari boshlandi. Kunning dastlabki bahsida Turkmaniston terma jamoasi Eronga qarshi bahs olib bordi. Hamid Shandeziy muqaddam shogirdlari ilk bora bunday xalqaro musobaqada ishtirok etayotgan turkmanistonlik tengqurlari darvozasini 6 bora aniq nishonga olishdi. Yakuniy hisob 6-3 Eron jamoasi foydasiga. 2-chi o'yinda O'zbekiston terma jamoasi Qirg'iziston bilan kuch sinashdi. Dastlabki uchrashuvdagi kabi bu bellashuvda ham 6-3 natijasi qayd etildi. Bahodir Ahmedov shogirdlari qiyin va asosiysi kerakli g'alabani qo'lga kiritishdi. Jamoamiz tarkibida gollarni Asli Muhammadiyev va Muhammad Zoirovlar dubl qayd etgan bo'lsa, Shahzod Sa'diyev, Abdulla Solihovlar o'z hisoblariga bittadan to'p yozib qo'yishdi. Kecha ham saralash bahslari davom ettirildi. Kuning birinchi uchrashuvida Tojikiston Qirg'iziston terma jamoasiga qarshi bahs olib bordi. Nurjan Jetibayev boshqaruvidagi qirg'izistonliklar raqiblariga hech qanday imkoniyat qoldirmay yirik 6-1 hisobidagi g'alabani tantana qilishdi. Soat 16:00 da esa Afg'oniston Turkmaniston bilan kuch sinashdi va ushbu bellashuvda ham yirik natija qayd etildi. Abdurrazzoq Momrak jamoasi turkmanistonliklar darvozasiga javobsiz 5 gol kiritishdi.
25-27 noyabr kunlari Tailandning Pattaya shahrida Jitkundo bo'yicha Osiyo chempionati bo'lib o'tdi. Ushbu musobaqada O'zbekiston terma jamoasi tarkibida 15 nafar sportchilarimiz ham ishtirok etdi. 1-dekabr kuni Jitkundochilarimiz yurtimizga qaytib keldilar va ularni keng sport jamoatchiligi tantanali ravishda kutib oldi. Juda muvaffaqiyatli bo'ldi. Sportchilarimizning tayyorgarligi, o'sha ustozlar, murabbiylarning qilgan mehnatlarini oqlashdi va yurtimizda ona yurtimizga xursandgarchilik bilan 8 ta oltin va 3 ta bronza medal, kumush medallar bilan qaytib keldik. Mazkur nufuzli musobaqada Tailand, Hindiston, Nepal va O'zbekistondan kelgan ko'p nafar sportchilar bahs olib borishdi. O'z vazinlarida Furqat Aktamov, Nurullo Abdullayev, Zuhra Tursunboyeva, Dono Abduqodir va Ehson Nurmuhammedovlar shohsupaning yuqori pog'onasiga ko'tarilishdi. Sheronbek Xushnazarov, Otabek Abduvahobovlar kumush medalni qo'lga kiritdi. Turatlar juda zo'r, bu bizga katta amaliyot bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Bu musobaqa tufayli biz o'zimizga katta imtiyozlar qo'lga kiritdik. O'zim 2 ta jang o'tkazdim. Ikkalasi ham Hindistonlik, ikkala Hindistonlik raqiblarimni ustidan g'alaba qozonib, birinchi o'rin qo'lga kiritdim va Osiyo kubogi chempioniga aylandim. Aytib o'tish joizki, ushbu kubokka yurtdoshlarimiz ikkinchi bor sazovor bo'lishmoqda. Sportchilarimizga keyingi musobaqalarda ham omad tilab qolamiz. Yurtimizda faoliyat yuritayotgan barcha turdagi ommaviy axborot vositalari xodimlari bir necha kunga ijoddan tanaffus qilishga qaror qilishdi. Ruchkayu yon daftarchalari, diktofonu kameralarni bir chetga surgan ayrim ijodkorlar mini futbol bo'yicha O'zbekiston matbuot va axborot agentligi kubogida ishtirok etyapti. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 26 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan ushbu turnirda saralash bahslari davom etmoqda. Har bir jamoa o'zini g'alabasi uchun kurashyapti. Guruh bosqichlari hozir boshlandi. Birinchi jamoa bizning jamoamiz hozircha oldinda 2-0 hisobida yutyapmiz. Kayfiyatlarimiz zo'r. Xudo xohlasa, musobaqada yaxshi o'rinlarga erishishga ishonamiz. Bu bizga juda ham ko'p taassurotlar qoldirishida umid qilib qolamiz. Shaxsan hozirgi uchrashuv ham agentlik bilan ancha munosabatlarni, aloqalarni, do'stona aloqalarni tiklashga yordam berdi. Bundan tashqari sport musobaqalari hammamizga sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yishga, jismonan, ma'nan sog'lom bo'lishga, jamoaviy ruhni shakllantirishga ancha ko'mak berib, yordam beradi deb o'ylaymiz. Saralashning birinchi tur uchrashuvlarida murosasiz o'yinlar bilan birga yirik hisobdagi g'alabalar ham kuzatildi. O'zbekiston nashriyoti jamoasi a'zolari UzReport telekanali futbolchilarini 16-0 hisobida mag'lub etishdi. Milliy teleradio kompaniya terma jamoasi esa Nuroniy gazetasi vakillarini 5-0 hisobida mag'lub etgan. UzA mini futbolchilari esa Mavron Nahr jamoasidagi hamkasblaridan 2 ta to'p farqi bilan ustun kelishdi. Uchrashuvlar davom etmoqda. Mirobod tumanidagi o'smirlar oliy sport mahorat maktabining sport majmuasida jiu-jitsu bo'yicha Toshkent shahar ochiq chempionat bo'lib o'tdi. O'zbekiston jiu-jitsu federatsiyasi hamda Pahlavon professional sport klubi tomonidan tashkil etilgan ochiq chempionatda Toshkent shahri, Qashqadaryo, Surxondaryo, Farg'ona, Sirdaryo va Toshkent viloyatlaridan to'plangan 200 nafardan ziyod o'smir va yoshlar 45 ta vazn toifasida o'zaro bellashdilar. Sportchilarimiz uchun hali yangi yurtimizda rivojlanish jarayonida bo'lgan jiu-jitsuning nevaza va nogi yo'nalishlarida o'tkazilgan musobaqalar yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Bilasizmi, yoshlarimizni yoshligidan boshlab agar sport bilan chiniqtirib, shug'ullantirib borsak, ularni har tomonlama bo'sh vaqtlarini nazorat qilib olsak, biz o'ylaymizki, yoshlarimiz kelajakda hayotda har bir vaqtlarini, har bir bo'sh vaqtlarini unumli foydalanadi. Har qanday davlatni qudrati bu yoshlarni vatanparvarligiga bog'liq. Aynan har qanday davlatni tez tanitadigan ham bu sport. Mana bugungi bo'lib o'tayotgan Pahlavon professional sport klubi tomonidan tashkillashtirilayotgan bu musobaqa ham o'ylaymizki, yoshlarimizni yanada sportlarga qiziqishi, hayotda o'z o'rinlarini topishiga, qolaversa vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga, qolaversa mana Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari tomonidan amalga oshirilayotgan hamkorlik sohasida ham biz yoshlarimizni yoshligidan boshlab nima ishlar bilan shug'ullanib, qanday sport turlari bilan shug'ullanib, qolaversa o'zlarimizga nomzod sifatida ham mana bugungi kunda tadbirlar muhim ahamiyatga ega deb bilamiz. Qizg'in kurashlar ostida o'tgan bahslarda poytaxtimizning 2 ta vakili Bunyod Bahodir o'g'li Rahmonali Hayitov, Buxoro viloyati jamoasining vakili Dilmurod Xolov, shuningdek Qashqadaryo va Sirdaryo viloyati yoshlari ham o'z vazinlarida sovrindorlar qatoridan joy olishdi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga tashkilotchilar tomonidan ta'sis etilgan diplom va medallar topshirildi.
Sport bilan muntazam shug'ullanish inson organizmiga qanchalik foydali ekanligi haqida ortiqcha eslatib o'tishning hojati yo'q. Biror sport bilan shug'ullanayotgan odamni ko'rsangiz, havasingiz keladi. Ayniqsa, ota-bola birga mashq qilishi oilada sog'lom muhit shakllanganidan dalolat beradi. Sirg'ali tumanida joylashgan 6-maktabda ta'lim oluvchi sportga oshno tutungan o'quvchilar o'z yaqinlari bilan bir jamoa bo'lib do'stona o'tgan sport musobaqasida ishtirok etdilar. Kichik turnirda 6 oila vakillari qatnashib, 6 shart bo'yicha bahslar o'tkazildi. Mana ustozlar bilan bir majlis qilganimizda shunaqa bolalarni bir sportga qiziqtirish maqsadida bir qanaqadir bir sog'lom oila muhitida taklif kiritgandik, hamma rozi bo'ldi. O'shandan kelib mana o'zimiz ishtirok etib birgalikda qatnashamiz. Mana ikkinchi shartimiz basketbolni oshib tushirishda o'g'lim menga qarang 2 marta to'p tashadi. Men xursand bo'ldim menga. O'quvchilarning turli sohada faoliyat olib borayotgan otalari bilan yelkama-yelka o'z oilasi sharini himoya qilishi kishining ko'zini quvontiradi. Turli sport turlarini o'zida qamrab olgan bir-biridan ajoyib shartlarning bajarilishi yig'ilganlarda ham birdek qiziqish uyg'otdi. Shartlar juda yoqdi. Bu jiyanimni qo'llab-quvvatlagani keluvdi. Nuqta xolisi yaxshi o'tdim sohada. Basketbol to'pini uloqtirish uchun qiyinchilik yo'qdi. Hamma sport turi bilan shug'ullanib turish kerakligini xulosasiga kelamiz endi. Musobaqa so'ngida shartlar bo'yicha to'plangan ballar hisob-kitob qilindi. Unga ko'ra, murosasiz bellashuvda Rasulovlar oilasi eng yuqori ballni qo'lga kiritib, birinchi o'rinni egalladi. G'oliblardan 12 ball kam jamg'argan Musulmonovlar oilasi esa ikkinchi o'rin bilan kifoyalandi. Turnir yakunlangach, bunday tadbirlarni ko'proq tashkil qilish, oilaviy sog'lom muhitni o'stirish bilan birga, ular o'rtasida do'stona aloqalarni yaxshilashga xizmat qilishi alohida ta'kidlanib, kelajakda bunday sport musobaqalari muntazam tashkil qilish borasida mulohazalar bo'lib o'tdi. 28 noyabr 1 dekabr kunlari poytaxtimizda qo'l jangi bo'yicha hakamlar seminari tashkil etildi. Ushbu nazariy va amaliy mashg'ulotlardan ko'zlangan asosiy maqsad hakamlar bilim va tajribasini oshirishdan iborat. Seminar 3 kun davomida bo'lib o'tdi va yakunda hakamlar uchun imtihon tashkil etildi. Ushbu imtihondan o'tgan hakamlarga 2019 yilda O'zbekiston miqyosidagi musobaqalarda qatnashib, bellashuvlarni boshqarib borish huquqi beriladi. Bu o'quv yig'inimiz o'ziga xos qirralarini ochib beradi. Ya'ni o'sha musobaqa jarayonida qo'yilgan xatolar ko'rib chiqildi va o'sha hakamlarimizning kamchiliklari va ularni ustidan ishlash va ularni xatolarini to'g'rilash va kelajakda ularni o'sha saviyalarini oshirish va respublika o'sha xalqaro turnir jahon chempionatlariga yaxshi sudyalik qilishligini saviyasini oshirish maqsad. Mashg'ulot davomida hakamlarga parter holatida mumkin va mumkin bo'lmagan holatlarni xalqaro toifadagi hakam Husan Ergashev amalda ko'rsatib berdi. Qo'l va oyoq zarbalaridagi holatlar esa xalqaro toifadagi hakam Bahrom Abdullayev tomonidan namoyish etildi. Aytib o'tish joizki, ushbu mashg'ulot davomida eng yaxshi deb topilgan hakamlar Rossiyaning Moskva shahrida bo'ladigan o'quv mashg'ulotlarga yuboriladi.
Qadrli futbol ishqibozlari, Sog'diyona, Jizzax hamda Mash'al Muborak jamoalari o'rtasidagi o'tish o'yini, play-off uchrashuvi 2-bo'limi birozdan so'ng boshlanadi. 1-bo'limdan so'ng Paxtakor markaziy stadionida kechayotgan uchrashuvda 10-raqam egasi Jizzax jamoasi vakili Shohruz Norxonov tomonidan kiritilgan mana bu super gol hozircha o'yinda yagona bo'lib turibdi. Maza qilib tepdi. E'tibor bering, yon boshlab, oldida hech kim yo'q jarayon maydonchasi ichida Rashidov hujumni boshlab bergan edi. Aniqrog'i standart vaziyatda to'pni o'yinga kiritib berdi. Mana bu joyda 80-raqamdagi Sernas Darvidas juda faol harakat qildi. Natijada u qadar bo'ydor bo'lmagan Shohruz Norxonov shunday bir vaziyatda qoldiki, bemalol xotirjam choy ichib zarba yo'llash fursatini boy bermadi. Hisob ochildi va o'sha hisob hozircha Sog'diyona jamoasiga g'alabali natijani taqdim etyapti, lekin oldinda hali 45 daqiqa bor. Balkim 45 daqiqadan ko'proq vaqt bordir, chunki play-off o'yinida agar duraynacha qayd etiladigan bo'lsa, davomi ham ketaveradi. Futbolchilar maydonga tushib kelishyapti. Tarkibda o'zgarishlar bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmadim-u, lekin Mash'alda bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Mirza Kamol Kamolov, Vohid Shodiyevlarni endi bilganimiz uchun mana shu tajribali futbolchilarni ehtimol Xamikov maydonga tushiradi deb o'ylagan edik. Unday bo'lib chiqmadi, balki asosiy tarkib, o'sha tarkib maydonda harakat qiladigan bo'ldi. Sog'diyonida esa bir futbolchi almashdi boya, majburiy alishtiruv Shohboz Jo'rabekov. Jamoaning tajribali futbolchisi, o'sha 20 daqiqa davomidagi eng faol o'yinchisi Elyor Oripov o'rniga maydonga tushdi. 2-bo'limni jizzaxlik futbolchilar boshlab berishadi. Ular g'alaba qozonishyapti. Stadionga to'plangan ozsonli muxlislarning ovozi eshitilyapti. Ular Jizzax jamoasini muxlislari ekanligini tinglayapsiz. Jamoalar tarkibini eslatib o'taman. Sog'diyona Jizzax. Milan Mitrovic 88 raqamda, Sardor Qulmatov 2, Elyor Oripov o'rniga boya aytib o'tdim, Shahboz Jo'rabekov tushdi. Shohruz Norxonov 10 raqamda, Tohirjon Shamsiddinovda 33 raqam, Sanjar Rashidov 70 raqamda o'ynayapti. Jamoa sardori Sernas Darvidas burchak zarbasi 80 raqamda, Milosh Simonovich 90 raqamda, Nikola Milinkovichda 91, Ixtiyor Toshpo'latda 93, Nuriddin Hasanovda 94 raqam. Sergey Lushan jamoa bosh murabbiyi, Rahimjon Davronov Mash'al Muborak jamoasi darvozasini qo'riqlayapti. Sardor Rahmonov 3 raqamda, Asiljon Begimqulov 4 raqamda, Sardor Abdurayev 6 raqamda, Abdulloh Xolimov 9 raqamda. Hozir Rashidov to'pni jarima joziga yetkazib berdi va ajoyib gol bo'lishi mumkin edi. Gol bo'ldi ham. Va bu yerda yana o'sha futbolchilar Sanjar Rashidov hamda Shohruz Norxonovlar asosiy vazifani bajarib berishdi. Gol urganini boshqa futbolchilar, golni yaratgan futbolchini boshqa futbolchilar qutlashyapti. Legionerlar alohidami? Mahalliy futbolchilar alohida. Qiziq vaziyat. 80 raqamdagi Darvidas gol muallifiga aylandi chamamda. Mana takroran ko'rishingiz mumkin, zarba bosh bilan yo'llangan zarba juda yaxshi chiqdi. Ha. Sernas Darvidas, bilasizmi, Shohruz Norxonovdan qarzini qaytarib oldi. Boya Norxonovga imkoniyat tuhfa etgan va Shohruz bemalol zarba yo'llashi uchun vaziyat taqdim etgan futbolchi hozir shu goldagi haqqini yarmini sherigiga to'lab qo'ysa bo'ladi. Hisob 2-0, Mash'al bilmadim endi o'ziga keladimi yo'qmi, lekin ushbu jamoaning tarkibini tanishtirishda davom etaman. Humoyun Murtazoyev 10-raqamda, Jamoliddin Ubaydullayev 17-raqamda, Xamikov ham taqdiriga tan berib bo'ldi shekilli. Qanday kuzatayotganligini ko'ryapsiz. Abbos Shodmonov jamoa sardori 18-raqamda, Husniddin Aliqulov 20-raqamda, Akromjon Bahriddinov 70-raqamda, Sirojiddin Qo'ziyev 80-raqam ostida o'ynayapti. Standart vaziyatlar mana shu jamoaga omad keltiryapti. Hisob 2-0. Mana shunday boshlandi 2-bo'lim. Endi bu yoqni tomosha qilamiz. Mash'al jamoasiga endi muxlislik qilamiz deya olmayman-u, lekin intriga uchun muboraklik futbolchilar bejizga mana shu Toshkentga uzoq masofa bosib kelmaganliklarini namoyish etishlariga tilakdoshmiz.
asosiy hujumlarni Mash'al Muborak jamoasi tarkibida o'yin qanotda Akromjon Bahriddinov birinchi bo'limda tashkil etdi, lekin nimadir yetishmayapti va hujumda o'ynayotgan Humoyun Murtazoyev 10-raqam va uning raqamdoshi Shohruz Norxonov ham 10-raqam. Mana shu ikki futbolchining baribir saviyasi o'rtasidagi farq, jamoalar o'rtasidagi farq bilan barobar ekanligi ko'zga tashlanyapti. Yon chiziqdan jarayon o'yinchasigacha uzatib beriladi shekilli. Tayyorgarlik shunga qarab ketyapti. Yana o'yin qoidasi Muboraklik futbolchilar tomonidan buzildi. Begimqulov, Asiljon Begimqulov takrorlavhada ko'rdingiz, Sherzod Qosimov uchrashuvni to'xtatdi, o'yinni to'xtatdi va Sog'diyona futbolchilari to'pni o'yinga kiritib berishlari lozimligini uqtirdi. Va mana hozir tarbiyaviy soat o'tyapti. Begimqulovga, Asiljon Begimqulovga 49-chi daqiqa tugayotgan pallada o'yinning tempi hakamga hech qanday qiyinchilik bermayapti va xotirjam boshqaryapti Sherzod Qosimov. Unga Sanjar Shoyusupov, Alisher Usmonov yordam berayotganligini boya aytib o'tdik. Toshkentlik hakamlar, Buxorodan birinchi toifali hakam Elyor Tursunov ham kelgan, zaxira hakami, nazoratchi hakam Artyom Arutyunov, respublika toifasidagi hakam. PFL komissari Laziz Qo'chqorov, Aleksandr Xamikov, unga Botir Qorayev, bir paytlar tajribali futbolchi bo'lgan, bilasiz, ko'rgansiz o'yinlarni, Pavel Sinelnikov yordam beryapti, Sergey Lushanga esa Augustin hamda Igor Mikhailovlar yordam berishyapti. 2-0. Ikkita chiroyli gol ko'rdik. Ikkalasida ham o'sha individual mahorat egalari standart vaziyatlardan qanday o'ynash kerakligini ko'rsatib qo'yishdi raqib futbolchilariga. O'yin qoidasi buzildi. Jamoaning lideri bugun uchrashuvda juda ham yaxshi o'yin ko'rsatayotgan va bejizga sardorlik bog'ichini taqib olmagan Sanjar Rashidov haqli ravishda ikkita golda qatnashdi. Xo'sh, yana bir Shohruz Norxonovning goliga o'xshash gol ko'ramizmi degandik, lekin boyigi gap o'sha futbolchilar o'rtasidagi saviya bilinib qolyapti. 17-chi raqamdagi Jamoliddin Ubaydullayev katta sahnaga chiqishi mumkin edi. Boringni tashamaysanmi? O'tish turniri bo'lsa, o'tish o'yini bo'lsa. Shunday pallada mayli jamoa yutqazgan taqdirda ham har holda qarshilik ko'rsatib yutqazish kerak-ku. Muboraklik futbolchilar bo'lsalar ham qarshilik qilishlari kerak mana shu pallada. Toshkent vaqti bilan soat 15 dan 10 daqiqa o'tdi. Sog'diyona futbolchilarining hujumi oxirigacha yetib bormadi. Lekin Mash'al ham o'zining maydonidan chiqib keta olmayapti. Pressing qo'llayotgan jizzaxlik futbolchilar. Ikkinchi bo'limda baribir jamoalarning jismoniy holati katta sahnaga chiqadi. Kim jismoniy tomondan baquvvatroq bo'lsa, endi Superligada, Superliga bahslarida ishtirok etgan jamoa bilan Pro Liga o'yinlarida qatnashgan futbolchilar o'rtasida farq bo'ladi. Gap ularning saviyasida ham emas, balki butun mavsum davomida o'ynagan o'yinlarda. Sog'diyona Sergey Lushandan keyin o'zgardi. Boshida o'zgardi, keyinchalik yana o'ziga tushib oldi. Va ayniqsa mana shu ikkinchi oltilikdagi oxirgi o'yinlardagi muvaffaqiyatsizliklari natijasida Qo'qon 1912 Superligada o'z o'rnini saqlab qoldi va mana bu ortiqcha o'yinga Sog'diyona futbolchilari majburiy ravishda kelishlariga sabab bo'lib qoldi. Oxirgi o'yinlardagi yomon natijalar. Paxtakor markaziy stadionda o'tyapti o'yin. Paxtakor buyuk jamoa deb yozib qo'ygan orqa planda ko'ryapsiz. Ajablanmasligingiz uchun aytayapman. Endigina Oynai Jahon qarshisiga kelib o'yinni kuzatayotgan muxlislar bo'lishsa hayron bo'lishlari turgan gap.
Birinchi gol muallifi Shohruz Norxonov, ekranlaringizda. Jizzaxlik futbol ishqibozlarining quvonchi cheksiz. Boya aytib o'tdim, 4-chi play-off o'yinida ishtirok etayotgan Sog'diyona. Barchasida muvaffaqiyatli ishtirok etishga odatlangan. Ofsayd yo'q, lekin to'pni ham ikkinchi gol muallifi Sernas Darvidas kuzata olmadi. To'pdan o'tib ketdi. To'pini qulamaydi-ku, u to'pni qulash kerak edi. Yana Darvidas. Yaxshi futbolchi ekan baribir. Juda ko'p pallalarda. Ofsayd yo'qmidi? O'yin qoidasi buzildi. Milinkovichga nisbatan Nikola Milinkovich ekranlaringizda. 54-chi daqiqada Sog'diyona mana shu standart vaziyatlarni shaydosi bo'lib qoldi. To'p jarima maydonchasiga Rashidov tomonidan uzatib beriladi u yerda. Norxonov bor, Darvidas bor. Bir amallashadi ishqilib. Ikkita gol ana shu standart vaziyatlarining mevasi bo'ldi. Mana ko'ryapsizmi? To'p yana maydonda qoldi. Qaychimi yana? Yo'q, bu tomondan bo'ldi. Chalqanchasi zarba. Darvozabon o'z joyini tark etdi va xato yo'l qo'ydigan ham bo'lishi mumkin. Xo'sh, uzoqdan zarba yo'llandi, lekin darvozaga aniq yo'llanmagani uchun xavf bartaraf etildi. Nihoyat. Xo'sh, oy! Bu vaziyat boshqa bo'ladimi yoki yo'qmi? Sardorjon Abduraimov. Familiyang Abduraimov ekan. Abduraimovlarga o'xshab tepmaysan mana shunday vaziyatda. Mana olib qo'ydi. Ofsayd yo'q hech qanaqa, so'nggi himoyachi. Menimcha hayajonlandi shekilli. Bemalol xotirjam aniq zarba yo'llasa bo'lardi. Mana sardorlik bog'ichi taqib qo'yildi darhol. Bu zarbasi uchun emas albatta. Jamoaning tajribali futbolchisi Abbos Shodmonov maydonni tark etdi. Ikkinchi raqamdagi Zafarbek Akromov uning o'rniga tushirildi. Muxlislar Vaqt Shodiyevni kutayotgan bo'lsa ajab emas. Baribir bir paytlari yorqin o'yinlari bilan yodda qolgan futbolchi keyinchalik yana qaytadi degan taxmin bilan muxlislar kutib berishadi. Ko'p futbolchilarning qaytishi qiyin bo'ladi. Lekin qaytib qolsa ham ana shunday tajribali futbolchilar boshqacha o'yinlar ko'rsatib yuborishadi. Vaqtchodiyev rosa reklama qilyapmiz, lekin uning tushishidan darak yo'q. Zafarbek Akromov Abbos Shodmonov o'rniga tushganligi mana qaydnomada namoyish etildi. 57-chi daqiqa o'tib boryapti. 2-0. Istiqlol hamda AGMK jamoalar o'rtasidagi uchrashuv ham ertaga Sport telekanali orqali namoyish etiladi. AGMK futbolchilari albatta imkoniyati balandroq, lekin Farg'onaning Istiqlol jamoasida ular kubokni qo'lga kiritishganligini eslab o'tadigan bo'lsak, qarzini qaytarib qo'yish kerak AGMK. Ularning stadionda o'z tarixidagi eng katta natijani qo'lga kiritishdi. Nima bo'pti endi? Mana shu o'tish turnirida sovg'a qilib yuborsa deya olmaymiz, chunki AGMK Superligada qolish uchun baribir harakat qiladi. Mash'al endi hujumga e'tiborni qaratyapti. O'yinning ikkinchi bo'limining dastlabki daqiqalaridanoq mana shu ishni bajarish kerak edi. To'p maydon tark etdi. Yon chiziqdan Sog'diyona uni o'yinga kiritib beradi. Boshidan qilish kerak edi mana. O'tib bo'lganligini ko'rdingiz, chiziqdan o'tgan edi. Takroriy lavha yaqqol bizga to'pning maydonni, maydon chizig'ini tark etganligini ko'rsatib berdi. Bizning o'zimizning VR'imiz bor. O'yinning 1 soati ortda qolyapti. Lekin baribir yarim soat qoldi deya olmaymiz. Bu futbol. Mashal futbolchilar hozir misol uchun 6-chi raqamda o'ynayotgan Sardor Abduraimov gol urib qo'yganda bu yog'iga men Mashal jamoasi butkul o'zgarishini taxmin qilgan bo'lardim. Va Sog'diyona
gol o'tkazib yuborib, ehtimol o'ziga kela olmasligi mumkin edi. Futbolda bo'ladi-ku ko'p. Abdurayev gol ura olmay, chakki qildi. Rahmonov tezroq o'ynash kerak. So'nggi himoya chapul vosta o'ynayotgan va bir o'zi hattoki o'z maydonchasida qolib ketayotgan Alaqulov bilan o'ynadi. Husniddin Alaqulov. Yaxshi. Narvidas. O'yin qoidasi buzilmadi. Buzilgan bo'lsa ham to'p Sodiyonida qoldi. Ixtiyor Toshpo'latov. To'pni orqaga qoldiryapti. Ixtiyor Toshpo'latov Nuriddin Hasanov bilan o'ynadi. Yana to'p jarima chizig'iga yetkazib berildi. Yana zarba. Darvozabon to'pni egallab olyapti. Yana Shohruz Norxonov katta sahnada. Bugun uning kuni. 3-dekabrni unutmaydi. Menimcha hali ijtimoiy tarmoqlarda ham uning goli tinimsiz aylansa kerak. Mana shunday golni har doim ham uravermaydi. Dunyoning manaman degan futbolchilari ham har doim uravermaydi. Cristiano Ronaldo o'zi Chempionlar Ligasida o'sha Buffonga undan oldin bilmadim. O'sha orqamachasiga gol urganmi yoki urmagan. Portugaliya terma jamoasi tarkibida bir marta urgan ko'rganman. Hatto ana shunday daho futbolchilar ham kamdan kam uradigan golni Norxonov bo'sh stadionda bo'lsa ham kiritib qo'ydi. Boyagi gap, Navbahorni muxlislarini fonida ko'raverasiz o'sha golni. Mana shu yerda darvozabon xato qilib qo'yishi mumkin. Yo'q, xato qilib qo'ymadi. Norxonovcha sovg'a qilyapti vaziyatni. Shohruh esa raqiblarini aldab o'ta olmadi. To'p uchun kurash. Har bir qarashda, har bir nuqtada ko'ryapmiz futbolchilar bir-birlari bilan to'p uchun qanday jangga kirishyapti. Ekranlaringizdagi Sardor Rahmonov o'ng qanotdan hozir o'ziga to'pni to'g'rilay olmadi. Yangi futbolchi tushadi Sodiyonida. Mana shu daqiqalargacha jizzaxliklar tarkibidagi eng faol o'yinchilardan biri Sernas Darvidas maydonni tark etyapti. Ikkinchi gol uning hisobiga yozildi. Xursand bo'lib chiqib ketyapti. Oybek Nurmatov uning yo'liga tushadi. Sernas deb hayqirishyaptimi? Darvidas maydonni tark etdi. Oybek Nurmatov uning o'rniga tushirildi. Barbar Sog'diyonaning zaxira imkoniyati ham yomon emas. Lekin bitta o'yin boya aytib o'tganimizdek, o'sha AGMKA misolida tarixni o'zgartirib yuborishi mumkin. Ikkita o'yin bo'lganda-ku Mash'al yutqizgan Sog'diyonaga. Boya aytib o'tdik. Lekin bitta o'yinda qilsa bo'lardi. Shu o'yinga boshqacharoq e'tibor qaratsa bo'lardi. Qanotga qoldirildi Tohirjon. Shamsiddinovning uzatmasi darvozabonga yaxshigina tuhfa bo'ldi. Rahimjon Davronov yana markazda Sog'diyonni to'pni egallab olyapti Milinkovic. Ha, Mash'al bugun yetarlicha qarshilik ko'rsatamiz deb tushgan gap bo'lishi mumkin emas, lekin endi bitta o'yinlarda yutamiz deb tushish kerak. Yaxshi, Oybek Nurmatov to'pni egallab oldi. Rashidov bilan o'ynadi va bu tomonda Tohirjon Shamsiddinov zarba yo'llasa ham bo'ladi. Toshpo'latov ixtiyor zarba yo'llash imkoniyat bo'lmayapti. Himoyachilar to'g'ri qildi. Toppa to'g'ri qildi Begimqulov. Undan ko'ra burchak zarbasi yaxshiroq dedi. Chunki burchak zarbasi amalga oshirilsa, Sernas Darvidas yo'q endi maydonda. Bosh bilan yaxshi o'ynaydigan, kurash olib boradigan Norxonovga ideal vaziyat taqdim etadigan, mana takrorlab ko'rdingiz, to'pni chiqarib yuborganda. Yangi futbolchi o'zgardi. 33-raqamdagi
Muhriddin Shamsiddin maydonga tushdi. 9-chi raqamdagi Abdulloh Xolimov o'rniga ozgina qoldi. Yana Norxonov. Stadionga to'plangan muxlislar Shohruzni olqishlashyapti. Ikki bo'g'indan iborat ismlarni olqishlash oson. Uch bo'g'in bo'lib ketsa, terma jamoamizni olqishlash masalasida biroz qiyinchiliklarga duch kelamiz. Sodiyona deganda ko'ra Shohruz degan ma'qulroq. Mana zarba yo'llasa bo'ladi, imkoniyat bor. 70-chi raqam ostidagi Bahriddinov, Akromjon Bahriddinov. Jarohat. Tibbiyot xodimlari maydonga chorlanyapti. 64-chi daqiqa o'tib boryapti, 2-0. Muhriddin Shamsiddinov, Abdulloh Xolimov o'rniga maydonga tushganligi ma'lum bo'lyapti. Boya aytib o'tdim, muborakliklar tarkibi 70% saqlanib qolgan, lekin 30% yoshlar bilan to'ldirilgan. Yosh iqtidoriga, o'sha akademiyadan chiqqan yigitlarni jalb etishgan. Mana shu futbolchilardan biri hozir maydonga tushdi. Sardor Rahmonov, tajribali tarkibdagi Abdulloh Xolimov, Humoyun Murtazoyev, Husniddin Aliqulov, Abbos Shodmonovlar endi oldingi futbolchilar. Zaxiradagi Sherzodbek Abduraimov, Zafarbek Akromov, Mirza Kamol Kamolov, Vohid Shodiyev, Bobur Qosimov, Fahrojon Inoyatov, o'z maydonga tushgan Muhriddin Shamsiddinov, Sanjar Rixsiboyev, Sanjarbek Zokirovlar o'yinni o'zgartira olisharmikan? Hamma gap shunda. Aleksandr Xamikov ko'p ham zaxiraga imkoniyat bermayotganligidan xulosa qiladigan bo'lsak, bunaqa futbolchilar yo'q-ov. Bu tomonda esa Shirinboy Abdullayev, Sardorbek Azimov, Siroj Meliyev, Sahob Rashidov, Shohboz Jo'rabek maydonga tushib bo'ldi, Oybek Nurmat maydonga tushdi, Shohjahon Hasanov, Izzatilla Abdullayev, Nurullo To'xtasinov. Zaxira futbolchilarni bir qur eslatib o'tdik, sababi endi ularga imkoniyat beriladi. Sariq kartochka ko'rsatildi Bahriddin Bahriddinovga, Akromjon Bahriddinovga. Yana o'yin qoidasi Milinkovich tomonidan buzildi. Jamoliddin Ubaydullayev ochiq edi. Hatto so'radi ham. Lekin uni yopayotgan futbolchini ko'rib qolib 80-chi raqamda o'ynayotgan Sirojiddin Qo'ziyev unga to'pni uzatmaslikni lozim deb topdi. Oybek Nurmatovga nisbatan qo'poldik. Hisob ham ta'sir qilyapti ikki jamoaga. Sog'diyona biroz o'yinni tashlab yubordi. Chunki 2-0 hisobda oldinda boryapti. Mashal esa mo'jiza ko'rsatishiga o'zi ham unchalik ishonmayapti. Shuning uchun boya Sardor Abduraimovning noaniq zarbasiga juda qattiq attang deb yubordim. O'yinni o'zgartirib yuborardi o'sha golga aylanganida. Tohirjon Shamsiddinov yaxshi, chiroyli o'ynadi. Ixtiyor bilan Toshpo'latov to'pni jarmachasiga yetkazib berish mumkin. Darvozabonga emas, balki yo'l libosidan harakat qilayotgan Sherigiga to'pni qoldirish kerak edi. Norxonov kirib borgan edi. Ubaydullayev. Sodiyona futbolchilar. 5 ta futbolchi hozir raqib tomoniga o'tib, to'pni olib qo'yish uchun qarshilik ko'rsatishyapti. Ikki jamoa murabbiyi ikki xil ko'rsatma beryapti. Eshityapsizmi? Ikkalasi rusiy zabon bo'lgani uchun ruscha ko'rsatmalari eshitilib turibdi. Bittasi yoyilib o'ynanglar deb, tabiiyki Xamikov shogirdlarini yoyilib o'ynashga chorlayapti. Sodiyona jamoasi ustozi esa
zich o'ynashga, o'sha to'p qayerda bo'lsa, o'sha tomonda ko'proq futbolchi o'ynashi lozimligini siqib boraveringlar degan ma'noda xitob qilyapti. Saudiyona bu masalaning uddasidan chiqyapti, ko'ryapmiz. Agarda 4 ta futbolchi kelib to'pni olib qo'yish uchun urinsa, ko'p holatlarda Mash'al Muborak futbolchilari ana shu to'pni topshirib qo'yishyapti raqibga. Mana boshlandi, e'tibor bering. Mana shu press. Darvozabon. Darvozabon hali sovg'a qilib o'tirmasa edi. Mana Saudiyona to'pni egallab oldi. Birinchi bo'lib to'pga yetib keldi muhimi. Shahboz Jo'rabekov. Yana o'zgarish. Qadrli futbolchilar, Izzatilla Abdullayev maydonga tushadi. Ixtiyor Toshpo'lat o'rniga. Yangi kuchlarni tushiryapti, chunki boya aytib o'tdim, Saudiyonada biroz bo'lsa ham o'sha o'yinda pasayish kuzatildi so'nggi 5 daqiqa davomida va maydonni tark etgan Ixtiyor Toshpo'latovga e'tirozlarini tushuntirib o'tyapti menimcha. Bosh murabbiy Sergey Lushan. Bahriddinov. Birinchi bo'limda Bahriddinov yaxshi o'yin ko'rsatgan edi. Ikkinchi bo'limda u qadar ko'zga tashlanmayapti. O'yin qoidasi buzildi. Rashidov tomonidan, Sanjar tomonidan. Mana bo'lar ekan-ku, tiki-taka. Lekin osonlik bilan Milinkovich egallab oldi. Yetmishinchi daqiqa ortda qolyapti. 20 daqiqa. Shu ikkinchi bo'limni kuzatamiz. O'yin tugashiga deya olmayman hali ham. Chunki Mash'al gol urishi mumkin. Hisob tenglashishi mumkin. Burchak zarbasi. Ko'ryapsizmi pressingni foydasi. Yangi tushgan kuch Oybek Nurmatov to'p uchun kurash olib bordi va raqibi majbur bo'ldi to'pni maydondan chiqarib yuborishga. Akromjon Bahriddinovga sariq kartochka ko'rsatilganligi ma'lum etilmoqda bizga. Yana Sanjar Rashidov burchak zarbasini amalga oshiradi. Bo'ydor futbolchilar Milinkovich yetib kelishi mumkin. Milosh Simonovich bor 90-chi raqamda va har doim bidagi jarayon maydonchasi ichidagi o'ta xavfli futbolchi Shohruz Norxonov bor. Yetkazib berildi. O'yin qoidasi buzildi. Chunki raqibga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lindi. Sardor Qulmatov mana ekranlaringizda. U yana bir himoyachi Sardor Rahmonovni. Otdoshi Sardor Rahmonovni. O'yin qoidasini buzib to'xtatdi. Mana shunday paytda raqibga topshirib qo'ysa bormi to'p? Alaqulov. Qusundan Alaqulov. Baribir Vohid Shodiyev maydonga tushadigan ko'rinadi. Tayyorgarlik ko'ryapti 14-chi raqamda ko'rdingiz. Boshqa vabank qolmayapti Aleksandr Xamikovni. Menimcha Vohid Shodiyevdagi futbolchilarga ko'rsatma yoki boshqa narsalar zarur emas, balki sen kimligingni esta degan xitob bo'lsa bo'ldi menimcha. Oh, chiroyli harakatlar bilan raqib futbolchisi aldab o'tildi va xo'sh zarba va gol! Oybek Nurmatov yaqin burchakni ishg'ol etyapti va bu butun darvozabonning gardanidagi gol. Yaqin burchakni yopmaysan, maktabda o'rgatiladi. Hisob 3-0. Endi Vohid Shodiyev tushadimi? Sardor Rashidovni olib kelishmaydimi? Menimcha qutqarib qolish juda ham qiyin. Saviya mana shunday golli vaziyatlarda bilinadi. Mana bu holatda juda unumli harakatlar bilan Sanjar Rashidov
Sanjar Rashidov hozirgi vaziyatda. Yo'q, Izzatilla Abdullayevmidi? Mana qarang. Onaqay futbolchiga aynan mana shu nuqtadan darvozabonning yaqin burchagiga to'pni yo'llash zavq bersa kerak. Vaqt Shodiyev maydonga tushyapti. 0-3 hisobda jamoasi yutqazayotgan paytda xaloskor vazifasini bajarishi lozim. Bajarsa ya 17 daqiqa ichida. O'zgarish. Akromjon Bahriddinov yaqindagina sariq kartochka olgan futbolchi. Sarig'i qizillashib ketmasligi uchun olinyapti. Hozir Vohid Shodiyev maydonga xotirjam tushyapti. Sekin, hali yugurmadi lekin. 3-0. Daqiqa. Top uchun kurash guvohi bo'lyapsiz. Boya aytib o'tdim, ertaga ham mana shunday qiziqarli uchrashuv sizlarni kutib turibdi. Jamoalarning oxirgi o'yinlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yana sariq kartochka. Vaqt Shodiyev xaloskor bo'lishni o'rniga maydonga tusha solib sariq kartochka oldi. Sariq olib, yana bitta sariq olib, qizil olib chiqib ketarmidi? Bundan komik personaj bo'lmasdi. Sog'diyona oxirgi o'yinini, bundan oldingi oxirgi o'yinini Nasaf bilan o'tkazgan va 0-1 hisobda yutqazib qo'ygan. Qo'qon bilan 0-0 o'ynagan Neftchiga. Neftchini maydonda yutgan 1-0 hisobida, AGMKni 1-0 hisobda mag'lub etgan Qizilqum bilan 2-2. Mashal jamoasi esa AGMK bilan bahs olib borgan 3-1 hisobida olmaliqlik futbolchilar muvaffaqiyat qozonishgan bo'lsa-da, o'yinning asosiy vaqti 90 daqiqalik o'yin 1-1 bilan tugagan, esingizda bor. Hozirdan bir narsa deya olmaymiz, 15 daqiqa vaqt bor, lekin hisobdan kelib chiqadigan bo'lsak va o'yin saviyasidan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, hozircha Sog'diyona jamoasi Superligada o'yinlarni davom ettiradigan ko'rinadi. Chunki mana 3-0 hisobda g'alaba qozona turib hujum tashkil etyapti. Milinkovic bugungi uchrashuvda juda yaxshi o'ynadi. O'zining tajribasi bilan, o'zining mana shu gavda qismi bilan, zo'r o'ynashi bilan raqiblarga yetarlicha tashvish tug'dirdi. Xo'sh. Sardor Abdurahimov. Muboraklik futbolchilar borishyapti. Jarima maydonchasi oldigacha, lekin hujumni yakunlay olishmayapti. Burchak zarbasi. Oltin to'pni kim olishi ma'lum bo'ldi deb yozyapti nashrlar. Juda ko'p nashrlar, Yevropaning ko'zga ko'ringan nashrlari oltin to'p Modrichga taqdim etilajakligini yozishyapti. Xo'sh, penaltimi? Ha! Intrigani qaytarishning ajoyib yo'li. Lekin bu yerda penalti yo'qmi? Yo'q, penalti bor, ha. Qo'rqib ketdim hozir. Sariq kartochka. Yelkadan o'ynab tortdi. Hatto ichki libosini ham tortib yuborishiga sal qoldi.
birinchi raqamda o'ynayotgan Sardor Qulmatovni ko'ryapsiz, unga sariq kartochka ko'rsatildi. Raqibiga nisbatan qo'pol muomalada bo'lgani uchun Sardor Rahmonov, jamoaning tajribali futbolchisi, hisobni qisqartiradimi yoki yo'qmi ko'ramiz. Milan Mitrovich darvozasi oldida. Xo'sh. Zarba yo'llandi va gol. Darvozabon o'tirib qoldi hatto. Qimirlay olmadi. Natijada hisob o'zgardi. 3-1. Birdan mashal o'zgarib qolsa, qadrli futbolchi bo'lar. 3-3 bo'lib qo'shimcha vaqtlarga o'tib ketsak. Ana sizga Pro Liga bo'lardi. Izzatilla Abdullayev, boyaga super pas sohibi. Zaxiradan maydonga tushgan, o'zi ham Oybek Nurmatov ham tushgan edi. Ikkalasi 3-chi golni ijro etib berishdi. 10 daqiqa vaqt bor. Boshqa muxlisni ko'rsata olmaymiz, qadrli futbolchilar. O'sha yerda o'tirishdi faqat muxlislar. Tanib ham qolgandirsiz. Zarba yo'llandi va ozgina qolmadi. Muxlislar tarkibini e'lon qilaman deb aytib qolsam qiziq bo'lardi. Agar joy almashtirishsa, falonchining o'rniga falonchi o'tirdi. Zerikkanda mana shu 3-0 bo'lsa, 3-1 hisobi qayd etib turgan o'yinda shunday gaplar ham kerakmi deymanda. Xo'sh. Milinkovic. Juda hali ishonch bilan o'ynayapti. Izzatilla Abdullayevgacha to'p yetib bormadi. Saudiya futbolchilari bir o'yinchi ko'p bo'lib o'ynashmayaptimi? Istalgan joyda to'pni olib qo'yishyapti. Yana Izzatilla Milinkovic hujum chap qanotga ko'chirildi. Hozir Shohruz Norxonov bir yumalab to'pni o'zida saqlab qoldi. To'pni o'tib ketdi deb o'yladi. Orqaga qarasa turibdi to'p. 81-chi daqiqa. Ovozlarni tanib qoldim. Shohruz Norxonov bizga bejiz namoyish etilmayapti. Xo'sh. Milinkovichning ushbu zarba salgina noaniq bo'ldi, agar to'pga o'zi xohlagandek oyog'ini qo'ya olganida mana qarang. Chiroyli gol guvohi bo'lishimiz mumkin edi. Qarshi hujum. Yana Milinkovich. Izzatilla Abdullayev ochiq edi. To'pni so'ramadi ham. Yana maydon markazida to'pni yo'qotishyapti. Norxonov hakamni chalg'itmoqchi bo'ldi, ozgina ovoz chiqarib yiqildi. Nikola Milinkovich uchrashuvning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Baribir Bolqon tomonlardan bizning futbolga kelayotgan futbolchilarning bitta yutug'i bor. Baquvvat futbolchilar kelishyapti va yakka kurashlarda ular o'z ustunliklarini namoyish etishyapti. Azimovni maydonga tushishga chorlashmoqda. Sardorbek Azimov zaxirada bor. Saudiyona muxlislari. Shifokor ham Azimov ekan. Sanjar Azimov. Ro'zi qo'l
Berdiyev. Nasaf jamoasi ustozi uchrashuvni tomosha qilyapti. Umid qilamizki, keyingi yili Nasaf o'zining oldingi mavsumlarda ko'rsatgan o'yinlarini namoyish etadi. Endi Chempionlar Ligasiga ko'nikib, asta-sekin yurtimiz sharafini munosib himoya qilishni boshlagan. Endi g'olib bo'lgan turnirni hisobga olmayapman. Chempionlar Ligasi maqomidan kelishib aytayapman. Nasaf ana shunday darajaga chiqib ulgurgan edi. Yaxshi. Izzatilla Abdullayev to'pni o'zida saqlab qola olmadi. Aniqrog'i to'pinga o'tmadi. Yon chiziqdan Husniddin Aliqulov to'pni o'yinga kiritib berdi. Juda oson to'pni topshirib qo'yishyapti raqibga. Xavfli o'yinchi ekan Oybek Nurmatov. Gol urgan uchun aytmayapman, balki mana shu to'p uchun kurashlarda raqiblardan yaqqol ustunlik qilyapti. 84-chi daqiqa. 3-1 hisob qisqardi har holda. Minkovich nima qiladi? O'zi boradi. Yaxshi imkoniyat hosil qilgan Izzatullani ko'rdi. O'yin qoidasi buzildi. Yo'q, buzilmabdi. Burchak zarbasi amalga oshiriladi. Sog'diyona bugun charchamadi, burchakdan to'pni o'yinga kiritaverib. Bittasi golga, gol bilan tugadi. Sardor Rahmonov to'pni uzoqlashtirib yuborgan futbolchi. Nikola Milinkovich hamda Milosh Simonovichlarning jarima maydonchasi ichiga kirib borishlari muhim edi, lekin boshqacharoq qaror qabul qilyapti. 77-chi raqam egalari hammasi chiroyli bajarildi. Mana 94-chi raqamda Nuriddin Hasanovning zarbasidan tashqari. To'p uchun kurash yomon emas. Jamoliddin Ubaydullayev raqiblarni aldab o'tdi, lekin bu yoqqa unga yordamga yetib kelayotgan futbolchilar yaxshi harakat qilishmadi. Izzatilla Abdullayev, Dilshod Nuraliyev shogirdi. Osiyo chempioni, o'smirlar o'rtasidagi qit'a chempionatida Eronda o'tkazilgan musobaqada katta sahnaga chiqqan iqtidor egasi. Va u boya super pasi bilan Oybek Nurmatovni darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqarib yubordi. Zaxiradan tushib ham ob-havo qilishyapti futbolchilar. Albatta Sog'diyona yutadi. Zaxirasidan mana shunday futbolchilar tushib kelgandan keyin Mashalning bazasi, hozirgi bazasi Pro Liga darajasidagi jamoa bazasi ekanligi yaqqol ko'zga tashlanyapti. Bu bilan ertaga AGMK hamda Istiqlol jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni ko'rmang demoqchiman. Ko'ravering. Boyik gap AGMK'ga, balkim Istiqlolga rahmat der. Uning maydonida kubokni qo'lga kiritgani uchun. Va olmaliqlik futbolchilar asosan o'zlaridan kuchli jamoalar bilan yaxshi o'yin ko'rsatishadi. Birinchi jamoa bo'lib o'ynashda qiynalishadi. Metallurg sariq kartochka ko'rsatiladi. To'pni tepib yuborganligi uchun Sherzod Karimov, Sherzod Qosiyev tomonidan. Mana raqib futbolchisi Izzatilla tomonidan qaytarzi aldab o'tildi. Bu yoqqa ham yomon harakat qilmadi. Qarang. Nuriddin Hasanovni juda yaxshi vaziyatda turganligini ko'ra bildi. Unga uzatdi. Vohid Chodiyev to'pga bordi, lekin to'p Vohid Chodiyevga kelmadi. Yaxshi o'ylab topildi. Sanjar Rashidovga uzatib berilgan to'p, lekin Sanjarning
pasi muvaffaqiyatli chiqmadi. To'p raqib futbolchilar tomonidan egallab olinganda darhol Sog'diyona mana shu to'pga ega chiqyapti. Hujum o'ng qanotdan Tohirjon Shamsuddinovning urinishlari. Muhriddin Shamsuddinov kurash olib bordi. Murabbiylarning xitobidan Saloh degan xitobni eshitdik. Laqabi Saloh bo'lmasa ajab. Bu stadionning mana shu afzalligi bor. Murabbiylarning ko'rsatmalarini eshitib o'tiramiz. Vaqtchodiyev maydonga tushgandan keyin to'g'ri uning ishtirokida bo'lmasa ham Mashal futbolchilari hisobni qisqartirdi. Tushayotgan paytda 3-chi golni o'tkazib yuborishdi. Mana ekranlaringizda vaqt namoyish etilyapti. Sardar Abdurayev to'pni jarima maydonchasiga yetkazib beradi. Xo'sh. To'p burrab aylantirib jarima maydonchasiga yetkazib berildi, lekin darvozabonga bu hech qanday qiyinchilik tug'dirmadi. To'p maydon tark etdi. Ha, hozir to'pni Sog'diyona futbolchisi Nuriddin Hasanov o'ziga bo'ysundirib olishga urinayotgan paytida unga nisbatan qo'pollik ishlatilgan edi. Oxirgi daqiqa. Endi turgan gap. Turgan gap endi. Mana shu qo'shib berilsa kerak 2-3 daqiqa. Mashal futbolchilari ikkita gol urib o'yinni intrigani ortga qaytarishlariga shaxsan men ishonmayman. Meni uyaltirishsin, yaxshi bo'lardi. Izzatullaning zarbasi unchalik muvaffaqiyatli chiqmadi. 3-1. Sog'diyona tinimsiz hujum uyushtiryapti. O'yin qoidasi bu tomonda buzildi. Yana sariq kartochka ko'rsatiladimi? Sherzod Qosimov bugun 3 daqiqa ha qo'shib berildi. Ahrorjon Inoyatov. Sirojdan Qo'ziyev. Ha. Sirojdan Qo'ziyevga sariq kartochka ko'rsatildi. Asosiy tarkibda maydonga tushgan. Uzoqdan ham bitta gol ko'ramizmi qadrli futbol ishqibozlari? Endi farqi yo'q-ku. Intriga bo'lmagandan keyin hech bo'lmasa chiroyli gol ko'raylik. Hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqa, 1-chi daqiqa boshlanib tugash arafasida to'pning oldida legioner futbolchi Nikola Milinkovich Sirojiddin Qo'ziyevga sariq kartochka ko'rsatilganligi bizga qaydnomada ko'rsatib o'tildi. Xo'sh. Zarba yo'llandi. Va! Ajoyib zarba edi. Foydasi yo'q degan xitob ham eshitildi. Mana birinchi bo'lim markazda darvozabondan kelgan to'pni egallab olyaptimi bir jamoa? Bilaveringki, o'sha jamoa o'yinda boshqaruvchi o'yinni yutyapti deb hisoblayvering. Degan mashhur so'zlarni eshitgansiz murabbiylar tomonidan. Futbolchilar men birinchi deb chiqib kelishadi. Ana shu vaziyatni boy bermaslik kerak. Yutmoqchi bo'lgan jamoa. Asiljon Begimqulov yon chiziqdan to'pni uzoqqa otib bermoqchi. Otib berdi ham. Shodiyev bu tomonda kurash olib bordi. To'pni sheriklariga yetkazib berish uchun urinib ko'rdi. Lekin bu golli vaziyatga kifoya qilmadi. Aleksandr Xamikov. Bugun mana shu nigohlar Mash'al Muborak o'yinini izohlab beradi. O'yinning boshida men Mash'alga ishonch bildirgan edim. O'zi har bir
fitrat egasida bor bo'lsa kerak, biroz zaifroq jamoaga yon bosish. Men yon bosmadim-ku. Sovdiyoniga qarshi shu tarkib e'tiborini biroz pastroq bo'lgan Mashhad yetarlicha qarshilik ko'rsatsa bir chiroyliroq o'yin ko'ramiz degan umid edi. O'yin-ku xunuk bo'lmadi, o'yin yomon bo'lmadi, ammo Mash'al baribir Sovdiyonidan anchagina zaif ekanligi ma'lum bo'ldi. Sherzod Qosimovning xushtagi chalindi va Sovdiyona Jizzax jamoasi Superligada qolajakligi ma'lum bo'ldi. Jizzaxlik futbol ishqibozlarini tabriklaymiz. Bugun ularning suyuklilari chiroyli g'alabani qo'lga kiritishdi, ayniqsa gollar. Bay. Birinchi golni eslasangiz rohatlanasiz. Mana shunday gollar kiritilgandan so'ng ushbu jamoa keyingi yili Superligada o'ynashga haqli. Sizlar bilan 90 daqiqa davomida Kamina Sharqo'chi Xayrulla Hamidov bo'ldi. Keyingi ajoyib bellashuvlarda ko'rishguncha, xususan keyingi yilgi Superligada, balki Osiyo chempionatida ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling.